xonimlar va janoblar, biz parvozga tayyormiz. Yana bir bor xavfsizlik kamarlarini taqilgandigiga, o'radagi mishanchog'ini tiy holatga keltirganligiga, to'chay qolganiga ishonch hosil qilishingizni so'raymiz. Sizga yoqimli parvoz tilaymiz, e'tiboringiz uchun rahmat. Дамы и господа, мы готовы к взлету. Просим вас убедиться, что ремни безопасности застегнуты, спинка вашего кресла в вертикальном положении, столик закрыт. Благодарим вас за внимание, желаем приятного полета. Ladies and gentlemen, we're going to take off. Please make sure your seatbelts are firmly fastened, your seatbelts are in a vertical position, and your seat straight tables are up. Thank you for your attention, and I wish you a pleasant flight.